assalomu alaykum pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz bugungi retseptimiz italyan oshxonasidan Alfredo fredi sousli go'shtli koptokchalar tayyorlanishi juda oson va tez pishadi buning uchun qiyma piyoz va ziravorlar kerak bo'ladi qiymaga piyozni solamiz ziravorlardan tuyulgan zira ya'ni kumyon kumyonsit tuz murch soldim va ozgina bezel ya'ni quritilgan uh, yovvoyi rayhonni sovoldim ko'pincha italyan oshxonalarida bu quritilgan yovvoyi rayhon yoki yovvoyi rayhon ko'p ishlatiladi ayniqsa shunaqa sousli taomlarga yaxshi chiqadi va qo'limiz bilan eng kamida besh sakkiz minut orasida go'shtga ishlov beramiz qancha ko'p go'shtni urib aralashtirsak shuncha mazali bo'ladi mana ochilib ketmaydigan shaklda qattiq bo'lgancha aralashtirdim va dumaloq kuptokchalar qilib oldim har birini dumaloq qilib bir xil qilishga harakat qildim dumaloq kuptokchalar qilib oldim mana ko'p kuptokchalar tayyor endi pishirib olamiz tabaga ozgina ikki uch osh qoshiq yog' solib olamiz yog' har kim o'z xohishiga qarab solsin man zaytun yog'i soldim va qizdirilgan yog'da koptokchalarimizni ikki tarafi yaxshilab qizarguncha pishirib olamiz ammo ichi pishmaydi balandroq olovda pishirib olamiz qizargunicha ikki tarafi pishadi xolos lekin go'shtimizni ichi pishmaydi hali chala pishirib olamiz ya'ni va endi sousni tayyorlab olamiz qozonchaga sariyog'ni solamiz eritib olamiz mayda to'g'ralgan qo'ziqorinimizni solib qo'ziqorinni hidlari chiqib qizarib pishgunicha pishirib olamiz o'rta olovda pishiramiz aralashtirib turamiz rangi chiroyli och bilan to'q jigar orasida bo'lgunicha pishirib olamiz mana mana shunaqa pishdi pishirib oldik aralashtirib turilgan yaxshi endi chesnokni qo'shib uni ham aralashtiramiz va suv solamiz suvni o'rniga tovuq yoki go'sht qaynagan suv bulyon bo'lsa juda mazali bo'ladi man tovuq bulyonini qaynatib suvini морозkaga qo'yib qo'yaman холодильникda shui uchun muzlatilgan suv soldim su ya'ni tovuq bulyonini soldim mazasi rostdan ham yaxshi chiqadi xususan shunaqa qaymoq sousi ishlatilaigan taomlarga go'shtni boliam tovuqni yani bo'lgoni bo'lsa juda maza beradi mana qaynab chiqishni boshladi bir ikki minut qaynatgach qaymog'imizni solib olamiz qaymog'imizni solamiz ko'katlarni solamiz ko'katlardan man ukrop kenza va rayhon soldim tuz murch solamiz va ortiqcha ziravorlikga hojat yo'q qaynab chiqishini kutamiz aralashtirib aralashtirib olamiz qaynab chiqish boshlagach hali pishirib olgan chala pishirib olgan koptokchalarimizni qo'yamiz pishishni i̇şte boshladi o'rtadan pa, pastroq olovda 10 minut pishirib olamiz mana uh, so, al fredo souslik go'shtli koptokchalarimiz tayyor mana quyuqlashdi mana shu holat kelganda pishgan hisoblanadi tayyor bo'ldi kechki taomimiz marhamat ichi ham pishgan agar sizga retseptim ma'qul bo'lgan bo'lsa layk like bosib a'zo bo'lishni unutmang omon bo'ling